O'zbekiston Respublikasi deputati Rasul Qo'shoqbayev UzAuto Motors'ga o'z Telegram sahifasida bayonot qoldirdi. Rasmiy xabarga ko'ra, Eplol modellar Rastamoshkani endi ochishimiz kerak. Ya'ni Rastamoshka haqida gapirib o'tgan avtomobil yetkazib berish muddatlari yildan yilga uzaytirilyapti. Bundan bir oy oldin noyabr oyiga 2 oyga uzaytirilgan edi. Endi yana yanvar oyidan avtomobillar cheklov bo'ldi, shartnomalar tuzishlar cheklab qo'yildi. 2-3 oy muddatga avtomobillar yetkazib berish yildan yilga cho'zilib ketyapti. Endi eplolmayapsizlar, Rastamoshkani ana endi ochishimiz kerak deb Rasul Qo'shoqbayev o'z avtomobil sozli Telegram kanalida va rasmiy Telegram kanaliga yozib qoldirgan, UzAuto Motors'ga taklif bilan ham chiqqan. Bu videoda kengroq tarqatamiz. Va fikrlariga deputatimiz Rasul Qo'shoqbayev fikrlariga qo'shilganlar bittadan like bosamiz va albatta Rastamoshkani ochilsa bu juda ham zo'r yangilik bo'ladi. Albatta bizni kanaldan uzoqlashmasdan kuzatib borsangiz Rastamoshka haqida ham barcha ma'lumotlarni bizni kanalda olishingiz mumkin. Keyingi videolarda albatta o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar.